Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bugun 2-yanvar, bayramning ikkinchi kuni. Mana, стоянка larimiz ko'rib turibsizlar. To'la. Bosim bobo bu balig'ida. Bular ana Saboydagi obunachilar. Va qanday bo'ldi? Zo'rmi? Yaxshi o'tirmangiz, mayli. Salomat bo'lasiz. Mayli. Mana. 3 kundan beri Bosimbodan ketganingiz yo'q. Şeyler aylanib yuribmiz. Bagajda. Bosimbodan ketgan yo'q. Bitta gapda haligi bittasi "Somsa yaxshi emas, xamir qalin" deydi, somsa zo'r. Zo'rmi? Zo'r, rahmat, gap yo'q. Uni yegan, yegan odam unaqa demaydi. Yegan biladi. Shunday. Hammani kutib qolamiz. Bosim bobo, mehr, somsa, mehr balig'ini. Boya.